Yo, başlayasam sizlar bilan men xullas sizlarga bitta yangilik bor. O'zbekcha server Bedrock Stacks ochildi. Avval tushuntirishdan oldin, yo'qolib tur. Undan oldin siz mening kanalimga obuna bo'lib qo'yib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Agar o'zingiz istasangiz, agar istamasangiz bosishingiz shart emas. Mayli, okey. Unda videoga ham like bosib qo'ying. Shuncha harakat qildim, bunga montajga ham tushuntirish uchun shunchalik harakat qildim desam to'g'ri bo'ladi axir. Agar hammasi qilgan bo'lsalar, unda ovozni boshladik. Serverning versiyasi 1.21.41.01. U versiyani sizda bo'lmasa, Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Hozir biz avvalom birinchi nickni to'g'rilab olishimiz kerak. Nickni sal oddiyroq qilishimiz kerak, bo'lmasa bitta muammolar bo'lib qolishi ham mumkin. Bu yerga mana menga o'xshab oddiygina mana masalan birovlar mana bunaqa qilib g'aja-buja qilib teshinglar xolos, yoki kimdir mana bunaqa qilib qizil harflar bilan nick yozib qo'yishadi, lekin unaqa qilmanglar, chunki muammolar bo'lishi mumkin siz bilan. Keyin general bo'limga o'tib only allow trusted skin sizlarda yonib turgan bo'lsa, shuni o'chirib qo'yasizlar. So'ng yuqoridagi mana bu on with wifi or mobile data ni qo'yib qo'yishlar shart, chunki Wi-Fi da ham, internetda ham o'ynay olasizlar. Endi esa bu yoqqa o'tamiz. Endi servers bo'lim yuqoridagi mana bu yerda 3 ta bo'lim bor. Shu yerda servers bosamiz. Mening serverim chiqib turibdi. Shuning ustidan join serverga bosamiz. So'ng kirishni boshlaydi. Agar sizlarga IP va port adreslar kerak bo'lsa, mana agar onlayn vaqtda kira olsangiz kirib bilasiz. Hammasini yozgandan so'ng play ni bosing. Yoki bo'lmasa Telegramda silka bor, o'sha silka ustiga bosib kirsanglar bo'ladi. Telegram kanalimga esa video opisioniya va kommentariyada qo'yib ketaman. Mana serverga ham kirib oldik. Birinchi paydo bo'ladigan joyimiz mana shunaqa yer bo'ladi. Bu yer spawn deb ataladi. Mana bu yerda endi sandiq turibdi. Buni bossanglar ichida esa bo'lmaydi. U yerga narsalaringizni solib qo'yasiz. Oldimizda 4 ta NPC turibdi. Birinchi turgan NPC ga bosamiz. Ustiga bosib turamiz albatta. So'ng mana bu yerdagi hamma narsani o'qib chiqishimiz kerak. Assalomu alaykum, serverimizga xush kelibsiz. O'ynashdan oldin bir necha qo'llanmalarni o'qib chiqishingizni so'raymiz. Serverda komatlar undo harfi bilan yoziladi. Ya'ni masalan hozir ko'rsataman. Ya'ni command undo harfi deganda mana bunaqa undo bilan warp spawn deb yozsanglar, mana bu joyga qaytasizlar. Ya'ni asosiy joy spawnga. NPC ustidan yana bosamizda, yana o'qib chiqamiz. Mana bu yerda sell va shop komandlari bor. Bular bilan sizlarga ko'rsataman. Shu chatni ochamiz, shop deb yozamiz. Endi esa mana bu yerda 3 ta bo'linchi kiradi: bloklar, daraxtlar va qurol aslahalar. Bittasini bosamiz. O'zimizga kerakli masalan bitta taxtani tanlashimiz kerak. Eman taxta degan tanlaymiz. Bu yerdagi hamma narsa deyarli o'zbekcha. Xo'sh. Mana shunaqa odatda baglar bo'lib turadi. Bunday holda esa telefonda bo'ladigan bitta qaytadan bosamiz. Endi esa shop deb yana qaytadan yozamiz. Keyin o'zimizga kerakli narsa, masalan, mana shuni olmoqchi edik. Bu yerda maksimal 2304 olsa bo'lar ekan. Xo'sh, biz qancha olsak bo'ladi? Masalan, menimcha hozir kamroq olishimiz kerak. Masalan, 15 ta va 15 tasiga 15 so'm beriladi ekan. Xo'sh, appekni bosamiz. Xo'sh, endi u narsa bizda, ya'ni 15 taxta. Endi keyingisiga o'tsak, xo'sh, sell komandasini o'rgataman. Hozir buni ichiga kirib kirka olamiz. Bizga kirka kerak bo'ladi va olma bular bonus sifatida beriladi. Endi esa mine'ga kiramiz va o'qib chiqamiz. Mine'da siz rudalar qazib olib ishlashingiz mumkin. Mine tugmasini bosamiz. Okey. Sizlarda shunday hech joy ko'rinmayotgan bo'lsa, bir oz kutinglar, chunki bu internet ishlamaslikdan yoki server sekin ishlashidan bo'lishi mumkin. Xo'sh, bu yerda biz mana bunaqa joydan masalan qazib oladigan narsamiz ko'mir. Mana toshni kirkadagi qazib oladigan. Bu yerda tosh yo'q, afsuski, chunki bu yerda hali tosh qo'shilmagan, ya'ni stone. Shuning uchun hozir ko'mirlarni olamiz.
Keyin qayerdan tosh olishni sizlarga o'rgataman. Bu yerda enderman spawn bo'lib qolibdi, nimaga bilmadim. Xo'sh, endi biz hozir tosh olib kelishimiz kerak. Buning uchun RTP albatta boshida undov RTP deb yozamiz. So'ng ozgina kutamiz. Mana bu sariq yozuv loading chunks deyapti, ya'ni ochyapti chunklarni. Agar internetingiz past bo'lsa, bu judayam ko'p vaqt olishi mumkin. Meniki masalan mana ochildi hamma. Mana shunaqangi o'ltirishlar bo'lib turadi. Yana qaytadan yozamiz. Hech qisi yo'q shunaqangi bug, lekin xavotir olmasanglar bo'ladi, chunki keep inventory yoniq. Siz o'lib kelsangiz hech nimangiz tushmaydi. Okey, mana teleport bo'ldik yana. Menimcha o'lmadik. Hozir biz yerdamiz. Chunklarni ochishi kerak. Va har doimgidek sabr qilishimiz kerak. Mana deyarli ochib tugatdi. Okey, endi hozir biz shu yerdan tosh olib ketamiz. Unchalik ko'p tosh shart emas. Masalan, bitta yirkaga yetsa bo'ldi. Keyin yana ertapada qiladigan narsalar va ishlar, masalan, survival qilsa bo'ladi. Ularni hozir kerak ko'rsataman. Hozir esa mana toshdan olib ketib, mineda nimalar qilish kerakligini ko'rsataman. Mana do'stlar, minega ham kelib oldik. Endi esa hozir biz versakdan kirib yasashimiz kerak. Ana bu yerda versaklar turibdi. Okey, endi bu yerda mana buni o'chirib, so'ng chop olib kirka yasaymiz, toshdan kirka. Endi esa hozir biz temir olishimiz kerak. Temir mana bu yerda, chunki hozir bu tosh kirka bilan faqat temir qaziy olamiz. Faqat temir emas, lapis yana bir balolar, xullas olamiz. 3 ta bo'ldi. Hozir yana ko'proq olishimiz kerak. Yana bitta temir. Bu yerda juda ham ko'p qazib tashlashlar bo'ladi. Chuqurroq, unchalik ham chuqur emasdi, lekin chuqur desa bo'ladi. Xo'sh, mana buni ham qazib olamiz. Hamma har turidan qazib olamiz. Sizlarga hozir ko'rsataman nimalar qilish kerakligini. Chatga kirib sell deb yozamiz. Mana undov qo'yib sell. Xo'sh, men yerda narsa tiqilib yotibdi. Bularning hammasi sotiladigan narsalar. Masalan, bu xom temir va xom mis. Bu yerda pishirilgan temir oddiy. Bu yerda xom temir. Xom temirdan masalan bizda hozir xom temir bo'lgani uchun 5 ta sota olamiz. Chunki bizning inventarimizda 5 ta bor. Bosdik, endi bizga 450 coin berdi. Bu juda ham yaxshi degani. Bizda yana qolgan narsalar bor. Ularni ham sotamiz. Hozir ko'mir qayerda edi? Mana ko'mir. Endi esa hammasini sotamiz va qancha coin berar ekan? 270. Yaxshi. Endi bizda hozir inventarimizdan qolganlarni sotib yuboramiz. Yana qaytadan sell komandasi va bizda nima bor edi? Bu yoqqa ham o'tirsa bo'ladi do'stlar. Bu yoqqa ham o'tirib ko'ringlar. Bu yerda ikkita narsa bor, lekin yaqin orada shu ko'payib qoladi. Keyin bizda lapis bor edi, 9 ta. Yaxshi. Endi biz yana mis bor edi, mis. Mana uni ham sotamiz va bizda hozir qancha bo'libdi shuni ko'ramiz. Money deb yozsak, bu pullar bilan qimmat narsalar olishga yetadi. Mana bu yerda ikkita enderman yuribdi. Xo'sh, endi biz hozir nima qilishimiz kerak? Menimcha hozir shop deb yozish kerak. Shop yozamiz. Neyse, qurol aslahalarga o'tamiz. Bu yerda mana narsalar bor, zirh aslahalar, bosh kiyim, oyoq, hamma narsa. Masalan, biz temir zirhni sotib olamiz. Faqat bitta 29 ta sotib olsa bo'lar ekan va 1200 coinga albatta buni olamiz. So'ng mana buni kiyib qo'yamiz. Bizda endi faqat bittagina shu zirh bor. Okey, endi hozir menimcha yana qizish kerak edi. Boshqa ruda qolmaganda, chunki hammasini sotib tashladik va juda ham ko'p pul oldik.
Qoch, hozir bergini bolalik mana bu yerga. Qilich yasab olish kerak edi. Buni shirkatda qachon o'ladi endi bu? Qani bitta sotdi. O'ldi va nihoyat endi davom ettirsak bo'ladi. Qani endi hamma to'plagan olmoslarimizni sotib ko'ramiz, u qanchaga ketar ekan. Sell deb komand yozamiz. Okey, xo'sh, olmos mana bittasi 926 ekan coin. 13 ta bor ekan va pulimiz 12,000 ta bo'libdi. Bu juda ham yaxshi. Hozir mana bu Enderman'ning ko'ziga qarayapman. Hozir tashlanib qolishi kerak. Oldiga boramiz. Mana tikka qaraymiz. Okey, mana baqirda ko'ramiz qoch. Hozir men buni hozir ikkitada yo'qotaman demoqchi edim. Hozir o'zim o'lib qolaman. Men shu yerda turib o'ldiraman. Boya aytganimdek, o'lib ketsanglar hech nimangiz tushib qolmaydi, chunki keep inventory yoniq. Lekin keyingi safar o'chirilishi mumkin, yana bilmadim. Endi yana qazishni davom ettiramiz. Endi hozir sizlarga monster popini ko'rsataman. Qanday nima qilish kerak, qanday borish kerak. Hozir hammasini hisob qilamiz va bularni hech kim tega olmaydi, chunki bu ender sandiq, ya'ni o'zingiz uchun ishlaydi faqat. Mana toshni almashtirib yuboribman hozir. Endi mana bu ustiga bosib turib, tipi tugmasini bosamiz. Yana birozgina kutamiz, hamma joyni ochib olishi kerak. Yuqorida zombi bor ekan. Okey, mana bu yerda monster popi ovozi bor edi, uni kera qo'shadigan bo'ldik. Endi esa bu yerda parkurga o'xshash joy, lekin hozir bularni qanday ishlashini tushuntiramiz. Mana bu yerda tugmani bossangiz, yana mana yuqorida yozilgan mob monster chiqadi. Masalan, bu yerda zombi, tugmani bosamiz, bittagina zombi paydo bo'ldi. Endi buni o'ldirsak, mana bizga coin berdi. Shunaqa qilib har bitta monsterdan coinlar beradi. Yo'q, buzib qo'ydi. Buni hozir to'g'rilab yuboramiz. Mana shuni qanday qilib buzmaslik yo'lini o'ylash kerak edi. Ertaroq zombi, mana bu yerda zombi edi, bu yerda creeper, bu yerda silverfish. Buni eslab ham qoldim, chunki bu birinchi marta emas. Okey, mana bu yerda skelet bilan jang qilsak 47 coin berdi. Bu yerda vizir skelet, menimcha buni qilmagan ma'qul. Menimcha xasp yaxshiroq undan. Meni zaharlab qo'ydi. Bunga ham 42 berdi. Slime'ni ko'proq bersa kerak. 29 berdi. Mana bu ko'payib ketdilar. Har bitta bo'lakka ham berar ekan. Mana 39, 25, 24, 27, 45, 40, 47. Mana bunisiga 32. Yana shu slime'dan ko'proq topsa bo'ladi. Mana kichkinalardan ham beradi, hammasidan beradi. Mana 43. Bunisidan 31 coin berdi. Menimcha ko'payib ketdi coinlarimiz yoki bilmadim. Endi bu parkurdan qanday foydalanish kerakligini sizga ko'rsataman. Bu yerga kelib, masalan joyga turib olamiz. Keyin kelgan paytda mana shu yerda turamiz. U mana shu to'rga tushib qoladi. Siz urishingiz 10 soat bo'ladi. Va bizga mana 23 coin berdi. Endi bu yerda hozir parkur qilamiz. Yaxshi. Endi eng oxirdan boshlaymiz. Revenger. Bu buka edi, esimga tushmabdi. Hozir o'lib ketdim mana. Endi hammani sizlarga ko'rsatdim. Men endi sizlarga hozir ertopini tushuntiraman.
chatga undo rtp deb yozamiz va ozgina kutamiz. Loading chunks deb turibdi. Looking for safe login. Ya'ni bir joyga qarang degani menimcha. Ya'ni hozir biroz kutamiz. Mana teleport bo'ldik, lekin biz g'orda paydo bo'libmiz. Ba'zida shunaqa g'orga teleport qilib yuboradi. Shuning uchun yana qaytadan teleportni bosamiz. rtp deb yozamiz. Adashib ketdim. Mana teleport bo'ldik, lekin o'lib ketdik. Mana bunaqa bug deb yozamiz va o'lgan joyimizga qaytamiz. Endi sizlarga qanday qilib uyni region qilishni o'rgataman. Ya'ni siz hozir uy qurasiz, buni hech kim tega olmaydigan qilishni o'rgatamiz. Bu yerdan undo land start post deb yozamiz va birinchi joy belgilandi. Endi siz ikkinchi joyga borishingiz kerak. Ya'ni qanchaligi, bu joyni qancha bo'lishi yuqori ikkinchisini yuqoriroqdan qilganingiz ma'qul. Chunki yuqorini ham belgilaydi. Land end post deymiz. Ikkita ham bo'ldi. Creeper yana qilyapti. Land claim uy deb yozamiz. Endi bu uyimiz va bu narsa tekinga emas albatta. Shuning uchun har bir joyga summa yozadi. Masalan bizdan 120 oldi. Endi nima qilish kerak? Hozir ko'rsataman. Chatga undo set home qo'ysanglar. Nimadir neto bo'ldi. Set home uy. Ya'ni set home uy desangiz, masalan hozir land settings yana creeper qildi. Creeper land setting hozir yozmay qolibman. Setting endi boshqa narsa yozib yuboribman. Hozir qaytadan yozamiz. Help qanday nima qilish kerak edi esimdan chiqib ketdi. Chunki hozir mana esimga tushdi. Land setting o'zi mana chiqib keladi. Allow building, allow breaking. Ya'ni bularni hozir nima qilish kerakligini ko'rsataman. Bu yerda yana bitta krisa menga otyapti. Hozir o'ldirib qo'yish mumkin. Mana senga yaramas qilib nima bilaman krisamizlar. Mana o'ldirdim. Menga coin ham berdi. Endi hozir ko'rmaslik uchun go'shtni yeymiz. Hozir yana qaytadan ko'rsataman. Agar uyingiz kimdir buzib ketmasligini xohlasangiz, menikidek nastroyka qilasiz. Ya'ni hozir buni yoqsangiz, agar uyingizga kelib bitta odam, masalan kimdir bo'lsa ham blok qo'ya oladi. Buni yoqsangiz eshigingiz ochiladi. Mana allow open door, allow push button, allow o'sha level yoqsangiz ular masalan sizning eshigingiz ochiladi, tugmangizni bosa oladi. Endi shularni yoqib qo'ysak hech nima qilmaydi. Faqat uyingizga kirib bilishadi, lekin hech kim hech narsa qila olmaydi. Blok buza olmaydi ham, qura olmaydi ham. Endi mana bu yerdan chiqsangiz left dedi, kirsangiz entering. Ya'ni siz o'zingiz bazangizga keldingiz degan. Yomay creeper krisa. Yaxshi, sizlar tushundingiz degan umiddaman. Endi warp spawnga qaytamiz. Warp spawn deb yozsanglar mana shunaqa spawnga qaytasizlar. Menimcha buni boshida tushuntirdim. Menimcha premium xona qoldi, lekin bu hali ishga tushirilgani yo'q. Ya'ni tez kunda bo'lib qoladi. Menimcha hamma narsani sizlarga tushuntirdim. Hamma tushundi degan umiddaman. Hammaga xayr.